Farzand tarbiyası ota-ona zimmasidagi eng katta mas'uliyatdir. Zero Rasul Akram sallallohu alayhi va sallam qaysi birlaringiz o'z farzandining ta'lim tarbiyasiga e'tibor qaratar ekan, u har kuni Alloh yo'lida sadaqa qilgandan afzaldir dedilar. Yana bir hadislarida hech qaysi bir ota-ona o'z farzandiga yaxshi odobdan ko'ra kattaroq hadiya qila olmaydi degandilar. Buyuk ma'rifat parvar bobokalonimiz Abdulla Avloniy tarbiya biz uchun yo hayot yo mamot, yo najot yo halokat, yo saodat yo falokatdir deya ta'kidlagan edilar. Biz bugun ana shu bobokalonimizning misralarini naqadar hayotiy haqiqat ekanligini guvohi bo'lib turibmiz. Bugungi globallashuv davrida ilm-u ma'rifat barcha masalaga yagona yechimdir. Zero Qur'oni Karimning ilk nozil bo'lgan oyatida Iqro, ya'ni o'qi deb boshlanadi. Ajdodlarimiz ilm bilan najot topdilar. Jaholatga qarshi ma'rifat bilan kurashdilar. Butun dunyoga ziyo taratdilar. Ali radhiyallohu anhu farzandlaringizga ta'lim bering, chunki ular sizniki bo'lmagan davr uchun tug'ilganlar deb ota-onalarga bolalarga o'z zamonasidagi ilm fan ta'limiga befarq bo'lmaslikka chaqirganlar. Zero Imom Buxoriy bobomiz aytganlaridek, dunyoda ilmdan boshqa najot yo'q, bo'lmagay ham. Dünyanın türlü mintaqalarda ro'y berayotgan mudhish voqealarga uyg'oq ko'z, teran tafakkur bilan qarash va baho berishni hayotning o'zi taqozo qilmoqda. Bu muammolarga mening daxlim yo'q deb beparvo va loqayt yashash mumkin emas. Afsuski, turli adashgan guruhlar sodda va g'ur yoshlarimizni internet tarmoqlari orqali adashtirishga, ularni o'zi tug'ilib o'sgan tuprog'idan, hatto ota-onasidan ayro qilishga urinmoqda. Biz İmam Buxoriy, İmam Termiziy, İmam Maturidiy, Bahauddin Naqshband kabi büyük ajdodlarning avlodlarimiz. Shunday ekan, farzandlarimiz ilm olishda internetdagi allakimlarga emas, ajdodlarimizning merosxo'rlari bo'lgan ulamolarimizga ergashmoqlari lozim. Hurmatli ota-onalar, farzandingiz tarbiyasiga bee'tibor bo'lmang. Farzandingiz ilmli ma'rifatli bo'lishligi uchun mas'ul ekanligingizni unutmang. Farzandlaringizni turli adashgan guruhlar qo'liga berib qo'ymang, ularni asrang va himoya qiling. E'tiborli bo'ling. Farzandingiz o'zgalar etagini tutib, yuzingizni yerga qaratmasin.